Hammaga assalomu alaykum. Qurol obunachilari, bugun 27 iyun, Urganch shahridamiz, 9 oxirida. Bu yerda granula, keyin uchlik 3 santimetrlik PKK varianti berib turibmiz. Chalon uchirib turibdilar. Ko'rishingiz mumkin. Mahsulotimiz o'zi. Bu ikkinchi sort bo'ladi. Shu yerda uriladi yana. So'qilib bitgan. Ularga kilogramm narsasi bilan keldik. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, kuzatishda davom etinglar. Hammaga assalomu alaykum. Qo'zg'az obunachilari, bugun 26 iyun, Shavot tumanidamiz, Ko'na yo'lda shu do'konga berib turibmiz. Do'kon so'qilib bitgan, 055 original variant, 140 so'mlik. Salomimiz tushirdi. Mahsulotimiz o'zi, ko'rishingiz mumkin. Tushirib oldilar, laqi kilayi zotilgan hamma narsasi bilan berdik. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar, qo'zg'az kuzatishda davom etinglar. Yurtdoshlar, Qo'shko'pirga keldim. O'sha obyektni ustidan o'tib borayotirman. 2024 aprelda berib edik bu yerni. Vaqtini ko'rib o'tinglar deb. Nechik o'zingiz aytasizlar kommentariyada. Ko'rinishini, nechik turganini. Toshlarimizni, termometraklarimiz, po'kaklari hech qanday ishda tushgan emas. Boshqa emas. Hammasini chap bergan bo'lsak, o'zini holatini ideal.